O'tgan 2017-yil boshida davlat rahbari tashabbusi bilan boshlangan yuksak insoniy loyihalardan biri mehnatga layoqati cheklangan nogironligi bo'lgan yurtdoshlarimizga imtiyozli tarzda uy-joylarning berila boshlanganligidadir. Ushbu xayrli ish bugun respublikamizning barcha tuman va shaharlarida amalga oshirilmoqda. Aytish kerakki, bu kabi xayrli ish ko'ngli yarimlarga cheksiz quvonch va baxt hadya etishi bilan ahamiyatlidir. Prezident aynan xalqni rozi qilishdek ulug' ishni ko'ngli o'ksik opa-singillarimizdan, aka-ukalarimizdan boshlagani ham bejiz emas. Boisi ularga ulashilgan quvonch oldimizdagi ulkan rejalarni amalga oshirishda mayoq bo'lsa ajab emas. Yodingizda bo'lsa, kun.uz saytida Andijon viloyatining barcha tuman va shaharlarda mehnatga layoqati cheklangan uy-joyga muhtoj 82 nafar fuqarolarga boshlang'ich badallari to'lab berilgan uy-joy va prezident sovg'alari topshirilganligi haqidagi quvonchli xabar e'lon qilingan edi. Afsuski, Andijon viloyatidan xunuk bir xabar eshitdik. Xabarga ishonqiramasdan yo'lga otlandik va yo'l bo'yi uning yolg'on bo'lib chiqishini xohladik. Gap shundaki, Andijon viloyati Buloqboshi tumanidan 5 nafar uy-joyga muhtoj nogiron va mehnatga layoqatsiz yurtdoshlarimiz prezident sovg'asi sifatida ko'p qavatli uy sohiblari bo'lgandi. Biroq tantanali tadbirda topshirilgan uylarning kaliti aslida boshqa birovlarniki bo'lib chiqqan. Bu nima? Ko'z bo'yamachilikmi? Yoki nogironlar ustidan kulishmi? Mana shu istirobli xayollar bilan Andijon viloyatining Buloqboshi tumaniga yetib keldik. Dastavval taqdirlanganlar ro'yxatida bo'lganlardan biri Patidinova va Muhabbat opa xonadoniga bordik. 25-chi kuni u borishdi bizni, bordik, asli uyga keldik. O'tirdik uyada, o'tirganimizdan keyin Andijonga bordik. U yoqqa bordik. Konsertlar, nima bayramlar bo'layotgan ekan. Rosa tomosha qildik. Keyin kech, keyin qaytib keldik. Qaytib kelsak, u uy qurib ekan haligi uy. Biz kalit bergan uy. Endi hali narsalar bor edi, biz hijolat olib endi bu narsalar mana bu qurib ekan. Keyin nima uchradik nimaga. Uchradik endi hali kalitni berdi keyin. Qaytlari berdi, beruvdigan kech olib qoldik dedigina uyga kelaverdik keyin uyimizga. Kelaverdik keyin, kelgandan keyin shunaqa. Ancha kalit o'zimizda turdi. Endi turgandan keyin ana uyni egasi onaq qildi, olib ketib qoldi. Ular tekkan yo'q kalitimizga. Ular ana qilgan yo'q, bizni nima qilmadi. Xudo xohlasa, shu uylarni aversanglar, billalashib o'tirib, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Choy ichaylik. Tinchlik olsun xudoya. Oğlum Firzaga olasizlar. Ha. Qachon keladi, o'zim ham kelishim kerak. Bayasta oğlum, o'zim ham ko'rayapti. Guvohi bo'lganingizdek, Muhabbat onaning bu ro'yxatda turishi haqli, ammo unga uy emas, uning kaliti berilgan xolos. Bu holdan uning oila a'zolarining ham ko'ngli cho'kkan. Malamni bari o'g'ildiki. Ha. Ular Rossiyaga ketdi. Rossiyaga ketishgan. Biz gapim bo'lyapti, xolos. Gapirana daga nogro. Shu yotdi, shunga qaragani odam yo'q oldi. Nevaralar o'qitgan. Shunda ham bo'lyapti. Matta bo'lsa aka. Qolqilar shunday bo'lyapti. Bitta sizlarga shu uy kerak ekanda? Uy kerak, zarur ashiga. Muhtoj bo'lganga shunga berganmiz. Qizingiz ham bor ekan-a? Ha, qizim bor. Uydan chiqib kelgan. U ham shu yerda. Hamma tiqilib qolganda bu. Tiqilib qoldi, mana uchun shunga olib beray shu uydan chiqib kelgan qizimga deb buyurdi. Akma opasi o'tirar deb. Yani berişmedi uydu, he? Bermeyapti aşı. Verdi ana kalan, verdi. Haa, Taşkent'den kegen mehmanlar da aldı, verdi. Amcan da verdi. Kal verdi, verdi. Kal burayı yüze, oval kıkanacak. Haa. Çikolatalarını atıp koyduk. Yakşam bekullerde tam arkada işler durasın mı, eğer etti? Geçerde vakit işleyim, olay. Başka orada yok. Köşede. Aylanıp, yoldurup, gelemez şu. Özüm boğanda gelip akıl etmeyeyim de. İşte külüm kaldı mı, Allah bilir de.
bo'lsa-qadi. Ijodiy guruhimiz mazkur holatga izoh olish niyatida tuman hokimligiga bordi. Ta'kidlash kerak, Buloqboshi tumaniga ayni paytda O'tkir Ma'murov hokimlik qilmoqda. Biz tilga olgan muammo esa avvalgi hokim Doniyor Maqsudov davrida chiqqan. Tuman hokimligida bizlarni hokimlik yuristi Tohir Mamasiddiqov, hokimning qurilish ishlari bo'yicha muavini Farhod Normatov hamda tuman hokimi yordamchisi Zafar Torashov kutib olishdi. Nogironlarga berilgan qaytarib olingan. Ha, mana ro'ni bir ro'nidagi sovg'a qilingan tadbir. Toshkentdan kelgan mehmonlar oldida tantanali ravishda topshirilgan. Tadbirdan keyin kalitlar yana bo'ladi. Mehmon bozorlari. Ketdingmi? Farhod bey, hozirdan uyga boraylik endi. Nogironlar olib kelibdi. Olib kelsa. Yo'q, olib kelmadi. O'sha uyga boraylik. Ko'raylik, nogironlarga berilgan. Berilgan uyda oldiga boraylik. Obodon turiga boramiz endi. Obodon orqamizdan. Biz borib syomka qilib qo'yamiz. Obodonamiz ashyoda bir gaplashib bizmiz. Xo'p, o'sha uyni syomka qilaylik. O'sha uy berilgan uy. Qaysi uy bu? Shundayki berilgan. Men shuni hozir o'zimiz borib ko'rib ko'raylik, aka nogironlar yashaydi. Ular ham bo'lsa, ular bilan gaplashaylik. Qani nogironlarni? Yo'q, gap. Aka bizga o'sha tadbirda qatnashganlarga qaysi uy berilgan, o'sha uyni ko'rsatinglar. Ko'rsatamiz, nogironlarga. Mana shunday munozaralardan so'ng ijodiy guruhimizni yangi qurilayotgan namunali uylar tomon olib borishdi. Biroq uylar hokimlik vakillari va'da qilishayotganidek ko'ngli yarim nogironlarga beriladimi? Qurilayotgan yangi uylarning hujjatlarida nogironligi bo'lgan yurtdoshlarimizning ism familiyasi qayd etilganmi? Bu savollarimiz afsuski mafhumligicha qoldi. Mana bu 16-chi bu melisami mana bu. 15 dona umumiyligi kisotli uylarimiz mana bu. Namunali uylarimiz keng plan. Abror aka? Alo, qishloq xo'jaligida 15 ta uyni egalarining ro'yxati bormi? Yo'q, menda yo'q edi hozir. Yo'q, o'zi bo'ladi. O'zi bor, o'zi bor, albatta bor. Yo'q. Tasdiqlangan. Qani topsa bo'ladi, hozir. Bu uy hokimiyatdan shunday qilsa bo'ladi. Shundan so'ng biz yana tuman hokimligiga qaytib keldik. Va'daga ko'ra hokimlik vakillari nogironligi bo'lgan yurtdoshlarimizga tantanali tarzda topshirilgan uylarni ko'rsatishi kerak edi. Ammo negadir tuman hokimining xotin-qizlar masalalari bo'yicha o'rinbosari Iroda Sotvoldiyeva bizni tuman hokimini kutishga chorladi. Qurilish ishlari bo'yicha hokim o'rinbosari Farhod Normatov esa umuman ko'rinish bermadi. Viloyatda nima respublikasi darajasiga? Chunki haqiqatan dispetsiyada uylar berildi. Qani u vazifatimiz. Mana u nimalar qurilyapti? Tadbir bo'ldi, qarib berdinglarmi? Janobat. Domga olib kirdinglarmi? Dom berildimi? Dom berildimi? Dom berildi, to'g'rimi? Ha? Dom bronni. Ne bronni berdi? Uy bitkincha. Ko'chada suyanga qilmas. Tepada qancha bo'lsa gaplashamiz. To'g'risi, jon aka. Olib qo'yinglar bizni domni. Yo'q, mo'g'iramiz gap so'zni. Borib kelaylik, to'g'rimi? Qani, qayerga? Bitta ber bilan hali tezroq bo'g'aylik, zafarjon. Tantanali tarzda topshirilgan ko'p qavatli uylarni esa o'zimiz qidirib yo'lga otlandik. Sovg'a qilingan xonadonlar joylashgan ko'p qavatli uylarni qiyinchiliklarsiz topib bordik. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sizlar charchamasdan bezovta qilmadingmi? Yo'q. Toshkentdan keldik, mehmonmiz. Rahmat, kelinglar. Dekabr oyida nogironlarga uy berildi. Mana shu dom qaysi uy berildi bu yerga? Vaqtincha yashab turishga. Ular yashamaydi, shekilli. Endi bizga shunday deyishdi-da, o'sha qaysi uy berildi? Sizlarning uyni berildimi? Yo'q, uy berilmagan. Narigi tomondagi qo'yilgan edi. Ular nogironlar keyin uni shimol bulog'i bo'lganda, shimol bulog' bedan ancha. Mana aytaman, o'sha shimol. Shimol bulog' nayma. Nogironlarga pul berayotganimdan bitmay qoldi. Bunaqa xabarlar bormi? Endi bildim. Bitmay qolganidan keyin qo'yib turishdi ularni vaqtincha. Deb eshitdim men. Kim bir kun ham yashamadi? Lekin bir kun ham yashamadi. Chunki ularda haligi nogironlar nimasidan oilasidan uzoqda yashamaydi ekan. Endi qishloqda hovli joyi ham bormi? Lekin bu yerdagi birorta, bu yerda hammasini o'z egasi bor. Egasi bor. Birozdan so'ng ortimizdan tuman hokimining xotin-qizlar masalalari bo'yicha o'rinbosari Iroda Sotvoldiyeva, ikki nafar nogironligi bo'lgan shaxslar,
o'sha tantanali oqshomda prezident sovg'asi sohibi bo'lgan ko'ngli yarimlarni boshlab keldi. Xo'p, qaytib. Gulchira, qizmi? Qaysi? Yashayapsan. Bu kim o'zining nomi? Hozir berdimi? Yo'q. Uy degasi berdimi kampir? Berdiyaptim. Hozir bering kampir, qochib kiramiz. Siz yashadingizmi yerda? Yo'q. Lekin sizga tadbirda bergan-a bu kalit. Yashama. Qaytib. Hujjati bormi uyingizda? Sizning nomingizga formit bo'lgani qani? O'sha mana shu dom yo'q berishmagan. Biz shu masalani hozir aniqlagani, hal qilgani keldik-da. Bu yerda egasilar, egasi borib janjal qoldi. Siz uyingiz. Ha. Qachon bo'ldi shu ish? Qishda. Qattiq xafa bo'ldingiz. Endi siz bilan fikr yursa xafa bo'lasiz. Endi haligi hovlida. Qarangda, prezident sizlarga buni bersin dedi-da. Sizlar bunday qilib bu xafa qilish kerak emas-da. Hovlida, hovlisi bor uy. Nega hozir kelib yashasangiz bo'ladi, xohlaysizmi? Lekin mumkin emas. Egasi uni bor. Bu kalit nimaga sizda turibdi? Menimcha ularda xali kishisi bor ekan. Ashaga. Odam bor ekan. Qaysi nechinchi padesiz? Hozir men o'zim tushayman. Tusha olasizmi, yura olasizmi, sizni qiynab qo'ymaymizmi? Qisqa suhbatdan so'ng ularga topshirilgan uylarga kirib ko'rdik. Bir xonaga jamlab qo'yilgan uy jihozlarini ko'zdan kechirdik. Shundan barchasi tushunarli bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, Buloqboshi tumanidan 5 nafar mehnatga layoqati cheklangan uy joyga muhtoj fuqarolarimizga qog'ozda uy va sovg'alar berilgan-u, amalda esa manzara sahnalashtirilgan bo'lib chiqyapti. Tadbirda berilgan uylarning barchasining boshqa egalari bor. Ayni damda nogironligi bo'lgan yurtdoshlarimizga va'da qilinayotgan namunali uy-joylarning esa biror hujjati taqdim etilmadi. Bu ko'zbo'yamachilikning o'zginasi emasmi? Prezidentni aldash, yolg'on hisobotlar bilan ish bitirish emasmi? Mayli, uy berilish kechikkandir, qachondir berilar, lekin nogironligi bo'lgan yurtdoshlarimizning ko'ngli o'ksimaydimi? Bayramda uy berdik deb e'lon qilinsa-yu, aslida uy birovniki bo'lib chiqsa, shundoq ham hayot tashvishlaridan ezilib turgan insonga yana bir ruhiy zarba bo'lmaydimi? Hayotga, insonlarga ishonchi susaymaydimi? Ta'kidlash kerak, mehnatga layoqati cheklangan, uy-joyga muhtoj fuqarolar ro'yxatini shakllantirish, ularga boshlang'ich badallari to'lab berilgan uy-joy va prezident sovg'alarining topshirilishi davlat rahbari tomonidan joylarda viloyat xotin-qizlar qo'mitasi raislari, viloyat hokimining o'rinbosarlarini mas'ul qilib ko'rsatma bergan edi. Nahotki Andijon viloyati hokimining o'rinbosari, viloyat xotin-qizlar qo'mitasi raisi Manzura Yunusovaning Buloqboshi tumanidagi sahnalashtirilgan manzaradan xabari bo'lmasa, yoxud xabari bo'lganu viloyat hokimiga o'zi mas'ul bo'lgan ishlarda muammo chiqqanligini aytishni lozim topmaganmikan? Ushbu masalaning yagona yechimi nogironligi bo'lgan yurtdoshlarimizga va'da qilingan uylarning berilishi va vazifasiga loqaydlik bilan qaragan mutasaddilarga tegishli choralar ko'rilishidan iborat bo'ladi. Umid qilamizki, Andijon viloyat hokimligi, viloyat rahbari mazkur muammoga befarq bo'lmaydi.